Assalomu alaykum uy kanali kuzatuvchilari. Mana navbatdagi chaqiruv bo'yicha keldik. Royal Classic bir quloqligidan qo'ydik. Joylari eski bo'lganligi uchun mana payat qilib ventillar bilan, issiq suv, sovuq suv bo'g'ishlanglar bilan qo'ydik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Eskisi mana olib tashladik. Eskisi vitechlarda уже so'rovga bitta hisob. Tok urishidan ehtiyot bo'lasizlar. Eskisini almashtirib.